Assalomu alaykum bizani hurmatli obunachilarimiz, Zamonaviy mebellar qadrli obunachilari. Yana navbatdagi buyurtmamiz. Buyurtma asosida divan Bravo modelimizni ko'rishingiz mumkin. Divanni uzunligi 1.90, enligi ham 90. Materiali Polsha materialida, Ardotex materiallari, mo'yishi materiallar sifatli. Istalgan rangda buyurtma asosida tayyorlab beramiz. Bu divanimizni qulayligi, hozirgi yangi uylarga kravat qilib foydalansa bo'ladi. Divan Bravo. Mexanizmi российский mexanizm. Volga reykalarda qotirilgan, karkaslari российский reykalardan yig'ilgan саморез da. Porolonlariga 22 плотность porolon ishlatganmiz. To'liq mana krovat bo'lgan holatdagi razmeri 1.60 ga, uzunasiga 1.95. Bemalol foydalanasizlar. Buyurtma asosida istalgan rang materialda tayyorlab bera olamiz. Qo'llarida shunaqa dekor qo'yganmiz. Bu holatda ham foydalanish mumkin. Yer qulay. Divanimizni ko'rishingiz mumkin. Divan nomi Divan Bravo. 1.90 ga 90, kravat bo'lganda 1.60 ga 1.95. Toshkent shahri bo'yicha olib borib o'rnatib beramiz. Ko'rsatilgan raqamlarga bemalol bog'lanishingiz mumkin. YouTube kanallarimizga obuna bo'linglar. Telegram sahifalarimiz Zamonaviy mebel. Zamonaviy mebel, xonadoningiz ko'rki.